Xabaringiz bor, 2020-yilning 1-apreldan boshlab FHDYO organlari Davlat xizmatlari agentligi tasarrufiga o'tdi. Bunga asosiy sabab FHDYO bo'limlarining faoliyatini to'g'ri tashkil etish va nazorat qilinishini ta'minlashdan iborat. Davlatimiz rahbarining o'tgan yil 4-avgustdagi aholiga davlat ijtimoiy xizmatlari va yordam taqdim etish tartib-taomillarini avtomatlashtirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorida 2021-yilning yanvar oyiga qadar FHDYOning yagona elektron arxivi axborot tizimining elektron bazasini shakllantirish vazifasi belgilangandi. Xo'sh, bugunga kelib mazkur vazifa ijrosi ta'minlandimi? Muxbirimiz mavzuni o'rgandi. Ma'lumotlarga ko'ra, hozirgi kunda shahrimizda 11 ta fuqarolik holati dalolatnomalarini yozish bo'limi va 4 ta nikoh uyi bor. Ulardagi arxivlarda 60 millionga yaqin dalolatnoma saqlanadi. 2020-yilning avgust oyida boshlangan FHDYO arxiv hujjatlari, ya'ni barcha qog'oz shaklidagi dalolatnoma yozuvlarining elektron bazasini shakllantirish ishlari yakuniga yetdi. 44-yildan to hozirgi kungacha bo'lgan barcha harakatlar, tug'ilganlik, nikoh, nikohdan ajralganlik hamda o'lim haqidagi dalolatnoma yozuvlari barchasi elektron bazaga joylashtirildi. Murojaat qilgan vaqtlarni o'zida, o'sha zahoti yo'q, elektron bazadan barcha ma'lumotlar taqdim etiladi. Rustam Pardayev uy hujjatlarini rasmiylashtirish maqsadida Davlat xizmatlari markaziga keldi. Unga FHDYO arxividagi hujjatlar kerak bo'ldi. Ilgarilari bu FHDYO arxiv ma'lumotlarini olish uchun 10 kun, 15 kun vaqt ketardi. Davlat xizmatlari markaziga o'tgandan keyin atigi 3 kunga bu natijasini olardik. Raqamlashtirilganligi mobaynida mana atigi 10-15 daqiqa ichida biz bu ma'lumotlarni olyapmiz. Bundan tashqari 2020-yilning noyabr oyidan boshlab tug'ilish bilan bog'liq davlat xizmatlarini kompleks tarzda ko'rsatish ham yo'lga qo'yilgandi. Hozirgi kungacha Birgina Shahontohur tumanida 1500 ga yaqin tug'ilish qayd etilib, ular mazkur xizmatdan foydalanish imkoniga ega bo'lishdi. To'g'itbekova Osiyo Yodgorjon qizi, katta bo'lsinlar, umrlari uzoq bo'lsin, yaxshi ochiq qolinglar. Marhamat, tug'ilganliklar haqidagi guvohnoma. Mana bu qog'oz suyunchi puli olish uchun kassaga murojaat qilasizlar, bolaga suyunchi puli olish uchun. Bola tug'ilganligi uchun beriladigan bir martalik suyunchi puli va fuqaro vafot etganligida to'lanadigan dafn marosim pullari FHDYO bo'limi tomonidan berilgan ma'lumotnomaga asosan to'g'ridan-to'g'ri tuman xalq banki tomonidan berilmoqda. Hozirda byudjetdan tashqari pensiya jamg'armasiga murojaat etish va yashash joyi bo'yicha mahalla fuqaro yig'iniga qo'shimcha ma'lumotlar olish talab etilmaydi. Bir so'z bilan aytganda, kompleks davlat xizmatining joriy etilganligi fuqarolarning ovoragarchiligiga chek qo'yib, ularning vaqtini tejashga xizmat qilmoqda.